bugungi mehmonimiz o'zbekistondagi video produksionni sifat bo'yicha va narx bo'yicha yangi darajaga chiqargan odamlardan biri shu bilan birgalikda oilaviy odam va ozgina urushqoq kachok <laughs> va mening do'stim bekzod abduvaliyev u bilan birgalikda nafaqat video prodakshn qanaqa ishlash haqida hattoki mana nimadir qur yildan keyin ya'ni nimadirni asoschi bo'lib yildan keyin va masalan qanaqadir pul paydo bo'lgandan keyin agarda baxt sezilmasa nima qilish kerakligini va shu baxtni qanaqa qilib topish kerak ekanligi haqida va albatta baribir video production sirlari haqida ham gaplashamiz narxlar bozor video produksiondagi qiyinliklar va hokazo taqdim qilaman bekzod abduvaliyev bekzod anchadan beri tanishmiz adashmasam olti besh olti besh yildan beri birinchi marta tanishganimizda prodakthionni endi boshlayotganding hali hali yo'q edi ham ha abstract visuals hozirgi paytda eng topoviy eng qimmat video prodakshon lekin o'sha paytlarda kafeda o'tirib bolalar bilan bo'lishib kim nima qilmoqchi kimda qanaqa ideyalar bor qanaqa g'oyalar bor deb xayol surib fantaziya qilib rejalarni qurib o'tirardik hozirgi paytda holat umuman boshqacha mana san eng top video production darajasiga yetib olding bizda masalan mana kanal bor har xil studiya bor turli xil kontent yaratamiz aholini qanaqadir qismi taniydi lekin hozir ko'p prodakshion haqida ham gaplashmoqchiman ya'ni prodaksioni sirlari haqida lekin undan oldin o'zimizni qalban qiziqtiradigan narsaga teginib ketmoqchiman mana agarda mana shu darajaga yetib bo'lib yoshing yigirma to'qqizda mana shu darajaga yetib bo'lib agarda noldan bu narsa qurmoqchi bo'lganingda butunlay prodakshioni tashlab ketib butunlay yangi yo'nalishga o'tib ketib agarda yangi yo'nalish nimadir noldan qurmoqchi bo'lganingda nima qilgan bo'larding производство qilardim ishlab chiqarish да ishlab chiqarish nima hozirgi kunda tushunyapman то что uh, eng qimmat narxlar eng sifatli hamma titullarni no olib oldi reyting bo'yicha nagradalar bo'yicha lekin sфeра uslugda man xohlagan summa baribir og'ir toish mm. endi sfera uslugda sal marjinalnist kamroq bizada

tomondan sabab такой продукт который идет э, массовое потребление regionga chiqadigan produkt ommaviy iste'mol qilinadigan mahsulot не бутиковый narsa не капсульный narsa odamlar uchun odamlar uchun qanchalik mana qo'rqinchli yoshing yigirma to'qqizdadey hozir mana judayam yuqori darajagacha erishgansan ya'ni yigirma to'qqiz yoshda hamma ham bu darajaga chiqmaydi hamma narsa qurilgan hamma narsa joy joyiga qo'yilgan mexanizm ishlayapti sistema ishlayapti hamma taniydi to'g'risini aytganda masalan oldin qaraganda pul topish una qiyin emas hozir shu narsadan voz kechgani birinchidan odamgarchilik to'ymaydi odam ikkinchidan уже где то yarim yildan beri

o'shaning uchun ularda как отдача максимальны а o'zini ham qiziqishi bor да o'shanga butunlay mehnatini berib hozir yigirma to'rtinchi yilda man pроизводствaga kirmoqchiman ko'ryapman qayerga nima qanaqa o'zi bu narsani гдe то yigirma yettinchi yilda qilmoqchi edim hozir просто zerikarli bo'lyapti n o'ylayapman то что сфера услугda unaqa pul kerak man qo'ygan sellarimni darajaga chiqa chiqolmayman вот ya'ni xizmat sohasida san xohlagan maqsadlarga erishaolmaysan hozircha baribir хотя besh yil oldin olti yil не где то yetti yil oldin xotinim bilan o'tirganimizda besh million so'mga zarplataga anaqa qilardim yashardilar нет мы мечтали besh million so'm oylik haqida orzu qilardiglar biza u yerda necha yil oldin гд то yetti yil man yetti yil oldin biza o'ylardik hamma problemalar yoqiladi mm -hmm. все буде четко жить mm -hmm. mm -hmm. uh, hamma narsaga yetadi hozir qarabsanki odam shunaqa jonzotki hech qachon hech nimaga to'ymaydi mana shunaqa darajaga erishgandan keyin ham uh, baribir nimadir xohlaveradi mana yeah. ho hozir ko'chada turganimizda gaplashib qoldikku uh, kechalari bilan uxlamaysan uh, mana uh, shu ofisda o'tirmasdan o'zingni ishingni qilasan Uh, ya'ni kimgadir bu kino hayotdek tuyuladi hmm. masalan syomkalarga chiqib ketish katta kompaniyalar bilan o'z xohishing bilan ishlash hamma sani taniydi uh, pulni ham mana bunaqa qilib topasan uh, bu haligi ko'pchilik orzu qilgan hayot va mana shundan keyin baxt paydo bo'ladi deb o'ylashadida aslida mana uh, baxt hali ham izlab yuribsan Uh, ko'pchilik aytishi mumkin baxt faqat tinchlikda baxt shu uh, uh, oila uh, oila oilang sog'lom bo'lsa bo'ldi uydagilaring sog'lom bo'lsa bo'ldi hamma uy uyda bo'lsa bo'ldi uh, boshingni ustida osmon tinch bo'lsa bo'ldi deb aytadi va mm -hmm. bu bir taraflama to'g'ri lekin ikkinchi taraflama odam baribir shu narsadan bezib ketib baribir to'ymaydi yeah. да no, ну hop hamma narsa tinch dom oila -no. bor

уже смириться qildim то что unaqa payt kelmaydi именно baxtli ну я как у меня выбора нету я рожден чтобы работать развиваться вот а... выбор yo'q там baxt baxtga yo'q vaqt это как bu bu yerda anaqa to'g'ri keladi у самурая есть только путь да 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 ya'ni самурайда faqat yo'l бор деган мақола бор бу дегани qanaqadir мақсад yo'q faqatgina mana shu yo'lda yuradigan bo'lsak yuragimiz urib tursa bizani yondirayotgan ish bizada bor bo'lsa bizani yondirayotgan ish bilan shug'ullansak ana o'shanda o'zimizni baxtli his qilamiz qanaqa qilib mana shu narsani mana masalan oylikgi ishlayotgan kimni aytganding noski tikadigan odam mana noski tikadigan odamda masalan oyliki yashaydi oyligi ham katta emas lekin baxtlidek tuyuladi uh, uyga qaytadi oilasi bilan yashaydi xuddi baxtli insondek tuyuladi um, agarda masalan man o'ylaymanki agarda masalan ana shu odamni o'rniga tushib qolganimizda biza qaytangi o'zimizga mana biza hozirgi mana shu industriyada baland tepada yurgan odamlarga qaragan bo'lardik vo mana mana shu baxt deb o'ylagan bo'lardik yeah. ya'ni baxt qanaqadir aniq bir nuqtasi yo'q

bola chaqalari hammasi kop katta odam bittasi ham baxtli emas hattoki o'sha otasi ham baxtli emas sen bilan biza mana shu narsani ko'rib turganimizda ya'ni ultimate boylikda baxt yo'q ekanligini ko'rib turgan paytimizda nima qilishimiz kerak nima nmdeb mana bunaqa narsa я сейчас baxt мне равно когда nimadir yaxshilik qilsam qaysidir odamga uni emotsiyani ko'rib man o'shanda питаться energiya qilaman o'shanin uchun manga pul katta pul nimaga kerak чтобы у же уходить финансирование чего то полезного плюс потому что u yerda man odamlarni baxtlini как объяснить agarda sanga demak nega pul kerak pul sanga odamlarga yaxshilik qilib ularni sanga ijobiy bo'lgan energetikasini qabul qilib olish uchun ya'ni odamlarga yaxshilik qilasan ularni emotsiyalarini ko'rish uchun pul ishlatmoqchisan endi man o'sha o'sha deb man psixologni oldiga borgandim neдавно bordimman bilmaypman man nimagadir qaysidir o'zimni заслуга uchun я не могу нла kimdir xursand qilsam помогу с проблемой подскажу устрою o'shanda qanaqadir радость появляется emotsiya появляется agar kimgadir yordam bersang xursandchilik paydo bo'ladi endi u проблема на самом деле психологический manda такой позиция спасатель kerak kerak emas odamga я хочу помочь это неправильно u noto'g'ri narsa o'zi man shunaqa deb o'ylayman masalan to'g'ri agarda hammaga yordam beraman deb yo'lingda duch kelavergan odamga yordam beraman desang shunchaki uh, resurslaringni ishlatib tashlagan bo'lasan uh, поэтому uh, нужно больше денег чтобы делать что то реальное для человечества не просто точечно плюс плюс масалан uh, manga aytishadi ko'chada pul so'rab yurishganda berishadida hech bo'lmasa bir kunni yengillatib berdim deyishadi manga mana shu odamni to'g'ri bir kunni yengillatib bergandursan lekin bo'ldi ertaga xuddi shu holatga tushib qoladiku удочка рыба ha uh, man o'ylaymanki mana mana shu bir kunni yengillatib berayotgan odamlar bu mani subyektiv shaxsiy fikrim shunchaki uh, o'ziga yaxshi qiladi faqatgina mana man bir odamga bir kunga yordam berdim man молодец deb shunaqa uh, qi ish qilishadi o'ylashim bo'yicha agarda uh, kimgadir rostdan yordam bermoqchi bo'lsang masalan o'sha odamni olasan butunlay o'zing anaqa qanotingni tagiga olasan o'stirasan tarbiyalaysan ta'lim berasan keyin odam bo'lishigacha olib chiqib olasanda ana o'shanda yordam berding deb hisoblasa bo'ladi qolgani esa shunchaki o'zimiz uchun qilyapmiz o'zimiz o'zimiz uchun xuddi shu narsani egoimiz uchun qilayotganimizdek xuddi o'sha narsani manga psixolog aytdi bu narsalarni san o'ing o'zing uchun qilyapsan man nimaga psixologga bordim sabab ответка ko'rmayapman yordam berayotganingda ha отвеtka yo'q okay mana san samuray sifatida uh, yo'l mobaynida baxt topadigan odamsan lekin o'tib uh, ketgan paytingda o'zingni orqangda nima qoldirmoqchisan mm -hmm. mana bo'ldi o'tib ketding bitta uh, qayerdadir may kecha eshitdim feruza akidan Uh, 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 maykl ma? keyn unga savol qaysidir intervyuda aytgan ekan siz olamdan o'tgan paytingizda nima bo'ladi bilasizmi deganda nima bo'ladi deb so'rashgan ikki soatdan keyin uyingizda bola chaqa kulishni boshlaydi kichkina bolalar уже kulishni boshlashadi olti soatdan keyin siz o'sha janozia o'tkazib bo'lgan odamlar ko'chaga там gaplashgan ge chiqishadi ozgina hazil pazil qilib ular ham kulishni boshlaydi xotiningiz uh, nice. ikki haftadan keyin bir oydan keyin komediya ko'rishni boshlaydi ha har kuni sizn haqingizni -ha eslaydi yig'laydi lekin bir hafta bir oydan keyin komediya ko'rishni boshlaydi va sal vaqt o'tib bemalol haligi bemalol bo'lmasa ham haligicha sani eslasa ham hayot kechirishni boshlaydi uh, partnyorlaring vafot etgan kuning sani o'rningga yoki boshqa odam qidirishni boshlaydi yoki sani dolingni qanaqa bo'lib tashlashni o'ylashadi san sanga ish bergan odam vafot etgan kuning sani o'rningga boshqa odamni ishlash qidirishni boshlaydi qanchalik zo'r professional bo'lmasang ham o'tib ketasan sani o'rningga kimnidir qo'yish kerak qidirishni boshlaydi va sandan qoladigan narsa o'tib ketganingdan keyin faqatgina esdalik ya'ni san haqing san haqingni qanaqadir yaxshi xotira yaxshi odam bo'lganmisan yoki yomon odam bo'lganmisan bo'ldi boshqa hech nima qolmaydi o'zing haqingda qanaqa xotira qoldirmoqchisan ну я уже оставил двоих детей у себя т как минимум продолжение рода to'g'ri mana shu bolalaringni esdaligida bolalaringni bolalaring san haqingda eslayotgan odamlar sen bilan ishlagan odamlar san haqingda eslayotganda yoki shunchaki san bilgan odamlar bilmagan odamlar ham chetdan bilgan odamlar san haqingda qanaqa xotira saqlab qolishni xohlagan bo'larding menga birinchi вот до сегодняшнего дня yigirma to'qqiz yoshgacha manga признание kerak edi признания orqasidan yurib odamlar tan olishi kerak edi д да потому что yigirma uch yoshgacha bu признание bo'lmagan umuman вообще не было. Я вот искал этого признания. А если вдруг признание на олдом, все, класс, теперь я хочу дальше, да, развиваться. После смерти, наверное, близкий тоже яйцу, чтобы у них было мнение, он сделал максимум из своих возможностей. Я не знаю, как это на узбекском. она я когда я o'z qobiliyatidan maksimumni chiqarib ya'ni maksimum nimaga erisha olsa shuna erishsin shunaqa imkoniyat qoldirging kelyapti ularga да да чужой odamlar to'g'risida как то все равно честно все равно абсолютно все равно bu siz aytgan gap которые ты сказал слова о ни все так и есть блин qirq kundan keyin bo'ldi уже esidan chiqadi hamma odamlar qanchalik san даже как знаменитый bo'lsang ham birinchi kun uchinchi kun to'rtinchi kun storиslar qo'yishadi ри записать qilishadi lekin bo'ldi все забыли поэтому на чужих мне чуть чуть все равно как бы близкий bilishsa bu narsani какой я человек какой я был shu o'zi yetadi manga вот mana okеy vafot etishdan oldin mana hop production qo'yib ketding ya'ni qurib ketding joyiga qo'yib ketding sifat qanaqa bo'lishi kerakligini qanaqadir plankaga chiqarding qanaqadir darajagacha odamlarni ongida belgilab ketding bozorni ham qanaqadir bozorga ham qanaqadir o'zgarish kiritding undan tashqarichi yana nima qurib quribt qurib ketgan bo'lareding bilmasam bu mana legacy ya'ni ө, bu mana san qoldirgan meros hozirgi yigirma to'qqiz yoshingda yana qanaqa meros qoldirgan bo'larding ya'ni yana nima ya yeah, qanday tushuntirsam bo'ladi man hali bu savolga javob qidirmaganman даже <coughs> просто yashayapman qanaqadir prоблема bo'lgan проблемаlardan chiqib ketdim biznes qildim oilani qurdim там типа детей растил и bu savolga hali kelmadim man haligacha я не знаю точного ответа пока bu savol uchun я мне кажется man hali molokasosman ну это endi to'g'risini aytyapman hozir nimadir как я могу что нибудь придумать такое о высоком ну не хочу yo'q да bu qalbdagi narsani aytish kerak masalan kimdir hozir o'zimni g'oyamni aytaman kimdir mana shu g'oya qo'shilsa zo'r bo'lardi balki Kuna, uh, bulardin, san ham bir uh, uh, kuni <laughs> uh, mana shu g'oya ko'rinishda mana shu g'oya taraflama nimadir qilgan bo'larding yoki balki hozir man sanga ideya bergan bo'lardim agarda aytib bersam o'ylashim bo'yicha iloji boricha o'zingdan keyin dunyoni san bo'lmaganingda ham avtomatik tarzda yaxshilab turadigan mexanizm qoldirish kerak masalan mani orzuyim yuqori orzuyim bir kuni uh, maktab universitet ochsamde yoki masalan odamlarga rivojlanish sxemasini sistemasini qoldirsamde man o'tib ketganimdan keyin ham ana shu maktabmi universitetmi yoki qanaqadir tushunchami odamlarga o'taersa o'taversade mendan keyin там nevaralarimi yoshidagi yoki chevaralarim yoshidagi odamlarga o'tirsade masalan maktab qoldirsam u yerda shunaqa ta'lim bo'lsaki o'tib ketganimdan keyin ham bularga yaxshi ta'lim berildi bular keyin o'zidan kichinalarga undan ham yaxshiroq ta'lim berdi ular esa undan ham yaxshiroq ta'lim berdida va aholi xalq o'zbekistonda yashaydigan odamlar chunki qo'limizga yetsa undan ham ko'prog'i maslov piramidasi bo'yicha o'zi avtomatik tarzda ko'tarilib ketaversa возможно ну man to'g'ri tushunyapmanmi это как oilaviy бизнес который будет продолжаться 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 oilaviy emas jamoaviy ya'ni bu organizatsiya qurib ketsanda shu organizatsiya mana biza masalan man yigirma yettidaman san yigirma to'qqizdasan biza hozir gaplashayotgan narsalarimizga baxt baxt savoliga mana endi yetib keldik shunaqa sxema qoldirib ketsakda yigirma yoshda o'n besh yoshda odamlar faqat pulni o'ylamasdan faqat o'sha tepaga chiqib olishni o'ylamasdan o'sha paytdan asosan baxtga fokus berishni boshlasa ya'ni shunaqa ta'lim shunaqa mind set dunyoqarash odamlar dunyoqarash odamlarga singdirib ketsanda ular yoshligidan faqat baxt haqida o'ylashni boshlasa pul emas chunki odamlar ko'pincha pul bilan baxt teng deb o'ylaydiku да mana shu narsani yo'q qilib tashlab odamlarga haqiqiy baxt haqida fokuslanishni o'rganib ketsang o'rgatib ketsang понял не для hali atman o'ylamaganman bu narsani hozirgi payt абсолютно если до этого manga признание kerak bo'lgan bo'lsa hozir manga главное признание это моя семья мои дети

bu undan yuqoriroq narsami yuqoriroq по моему mm. yuqoriroq ну потому что я делаю реально все возможное что что я могу дать и детям и семье yuqorio по моему ya'ni to'g'ri dunyoqarash bo'lsa kerak oilaga ular sani yaxshi ko'rishadimi yomon ko'rishadimi iloji boricha baribir maksimal tarzda ularga imkoniyat yaratib ketish yeah. а yaxshi ko'rishadimi yoki yomon ko'rishadimi undan keyin asosiysi ularga qulaylik qilib ketsang сколько ты зарабатываешь окей чик chik так а mana окей begona odamlar bilan ishing yo'q deyapsan lekin masalan begona odamlarni yam san tarbiyalab qo'ygan odamlar bo'lsa kerak masalan kimdir o'stirgansan kimgadir shu hayot ma'nosini topgan yordam bergansan ish berib shunaqa odamlar nechta deb o'ylaysan количествоdami sondaa Sonda. ну где то yuzta yuzta endi направил, помог устроил обучил э, поддержал где то именно просто pul bilan yordam emas научил чему то во aynan pul bilan faqat pul bilan emas aynan yeah. nimadir o'rgatgansan va ular o'z yo'lini yeah. topib ketgan д mana shuncha odamni o'rgatganingdan keyin ya'ni bilaman u odamlarni o'rgatishingdan oldin sezgansanki kaадровiй гол degan narsa bor bozorda ya'ni kadrlar yetishmovchiligi hozircha mana o'zing ham yuzta odamni tarbiyalab katta qilgansan mutaxassislarni tarbiyalagansan o'stirgansan sanga o'xshagan odamlar ham bor masalan mutaxassislarni o'stirgan odamlar boshqa o'sha bozorda bo'lsa kerak hozir ham mana shu kadrlar yetishmovchiligi mavjudmi yo'q hozir unaqa emas manda yo'q manda жесткий косяк уже bir yildan beri kоманда yig'ilgan unaqa проблема yo'q и e plyus aytyaman byudjetlar shunaqa darajaga chiqdi то что bizaga misol хuдоjnиk yo'qmi свободный moskvadan olib kelamiz qozog'istondan olib kelamiz rejissyor yo'qmi свободный moskvadan olib kelamiz gruziyadan olib kelamiz farqi yo'q problема yo'q hozir bu tomonda hozir aytgancha mana uh, mutaxassislarni boshqa davlatlardan olib kelish uh, ya'ni byudjetlar shunaqa darajaga chiqqanki mutaxassislarni bemalol boshqa davlatlardan olib kelaverish yeah. mumkin va iste'molchi ya'ni mijoz shu roliklarni videolarni buyurtma qiladigan mijozlar hozir yaxshi sifatli videorolik judayam qimmat turishiga turishini tan olib o'lgan endi bu считаный narsada sababi bizada hozir prodaja hamma yoqda aytaman prodaja hozir sakson foiz rossiyskий rinoоk yigirma foiz o'zbekskiy rыnоk a yo'g'a собак брибер где-то бри намбер за полностью продукт получить іля яма за подход системы і так далее і предложение превысила спрос таклі та предлагает продукт неч культуры за официальныйфаага мартанат храм он вес 13 до 15 процентов бюджета бутун, бидж, бутун смета оправданный как положеномас рынок на таком уровне то что не ролик mm -hmm. как нелю ролик а вотрифриф mm -hmm. мы должны почитать mm -hmm. язык это же это же производство mm -hmm. это

yigirma foiz o'zbekistonda sotiladi deyapsan o'zbekistonlik uh, kompaniyalarni orasida eng qimmat buyurtma qilingan rolik qanchaga uh, tushgandi byudjeti bitta paket bo'lgan uh, bitta презентационны rolik и uchta short versiya o'n besh sekundmi yigirma sekund короткий u ikki yuz sakson mingmiikki yuz sakson -hmm. mingga mm tushgan ikki yuz sakson или ikki yuz oltmish ming mm в -hmm. этом o'zbekistonda uh, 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 o'zbekistonlik kompaniya дa да uh -huh, uh -huh. uh, va mana shu kompaniya mana shu pulni ishlatgandan keyin ya'ni ular mana shu pulni tushunib ishlatganmi ya'ni mana shu olinayotgan mahsulot mana shu olinayotgan videorolik mana shu pulga arzishini va u beradigan qadriyat mana shu pulga arzishini tushunishganmi tushunishganmiда да благодарность bo'lgan haqiqatdan produkt boshqacha bo'luvdi o'sha payt и все было оправдано <coughs> ularga katta rahmat то что ular доверились biza sababi bu birinchi prоyект где мы qozog'istondan rejissyor bilan operatorlarni olib keldik bu birinchi proyekt bo'lgan undan oldin nechi yil ma... oldin ikki yilmi ikki yarim yil oldin hozir <coughs> ikki ming yigirma to'rt ikki ming yigirma to'rt hozir такой olamiz в среднем u где то oltmish yetmish ming chiqadi <coughs> rossiyskiy rinок gapirsa где то to'qson ming yuz ming ketavuradi и biza bitta съемочный день deb olamiz biza не количество роликов misoli bir kunda biz hammaga smena deb to'laymizku bir kunda o'nta rolik olsa ham bir smena hammada bo'ldi o'nta rolik smenga to'lashadi вот smena ham smenga qilingan o'nta rolik bo'ladimi yetmishta rolik bo'ladimi bitta rolik bo'ladimi yarimta rolik bo'ladimi bitta smenaga to'laysiz ya'ni olti soat odam ishladi mana shu olti soat ichida qancha rolik olinsa н endi a mana shu olti soat ichiga to'linadi ya'ni biza olti soat emas bizada smetada сtabильно ketadi yigirma soat ha yigirma soat да o'n ikki soat как положено и sakkiz soat переработка bilan a mana o'sha yigirma soat ichiga montajor ishi ham kiradimi ya'ni yigirma soat ichida rolik olinadiku bizada post production практически именно mонтажный часть bizada штатн haa ketaveradi summani ichiga kirib ketaveradi ya'ni faqat syomka olinish jarayoni nima deydi hisoblanadi ya'ni yigirma soat hisoblanadi montajni o'zinglar qilib berasizlar keyi o'shani ichiga kirib ketadi nima deb o'ylaysan bozorda kompaniyalar u sizlarni gapirmasa bo'ladi masalan bizadan ham reklama bo'layotgan paytda bizadaku yuz marta arzonroq masalan blogerlarda reklama qilish chunki prodaksion ham unaqa katta emas bitta odam bitta ikkita uchta mm -hmm. odam ishtirok etadi hattoki mana shu narsani qadriyatini ham ko'pchilik tushunmaydida u narsada ekonom qilishni boshlaydi pulni ishlatgisi kelmaydi bozorda nima bo'lishi kerakki kompaniyalar video produksion qadriyatini va inflyens mana shu video qilib beradigan inflyuens ya'ni ta'sirni qadriyatini tinglashi uchun spetsialist kerak ya'ni har bir kompaniyada shu narsani tushunadigan mutaxassis kerak да sababi aytyapman katta katta kompaniyardan chiqishadi узбетский kompaniyada но там очень приминтивно очень простые вопросы очень детский подход o'sha narsa deb прям нервничаешь иногда sabab qadrini bilishmaydi nima sizlar chiqasizlarku kamera olasizlar svet qo'yasizlar tez tez olib berasizlar nimaga unaqa summa bu savoldan keyin уже сразу желание m хотя за сфера услуг сфера услуг сфера услуг предоставляем bizla tushuntiramiz ko'rsatib beramiz разжевать qilamiz ну baribir a глупый вопросlar bor bitta smena davomida nechta odam ishlaydi taxminan среднемкле механиккле продюсерski група творческі гру режиёр оператор второй режисёр художник реквіитер художник те там яма дабеите постановщик бола да bizada misol xudojnik o'zi ko'tarib o'zi kraska qilib o'zi yopishtirib hech narsa qilmaydi ha mana bu yerda bunaqa bo'lsin mana bu yerda bunaqa bo'lsin deydi uni odamlar qiladi uni eshе eskiz chizib berish ba eskizi bu narsani как reaаlизatsiya qilib berish все uni uchun odamlar bor который все краситподсв и так дале и har bitta как har bitta departamentda o'zini как komandasi bor misol kasting direktor bitta o'zi chiqmaydi

aytingku ko'pchilik mutaxassislarni masalan operatorlarni boshqa davlatlardan olib kelish kerak o'zimizda o'zbekistonda qaysi yo'nalish bo'yicha mutaxassislar ko'proq ya'ni masalan operatorlarni olib kelish kerak ekan yo'q qarang bizda ham operatorlar bor rejissyorlar ham bor bori ham bor просто здесь не то что как qandoq tushuntirsam bo'ladi mana siz o'zbekistonda yuribsiz

ya'ni не замыл глаз вот как это mahalliy mutaxassislarimiz <laughs> hozirgi manzaralarga <laughs> qurilishlarga o'rganib qolgan o'shanga chiroyini ko'rolmaydi yangi odamni olib kelsak u bu narsalarni birinchi <dragging> marta ko'rgani uchun chiroyli joylarini darrov anaqa ko'rib qoladida mana mana bu yerda olish kerak deydi biza akfa bilan tursiyaga borganimizda u yerda production kutib oluvdi man o'sha payt sonyda olardim bitta rolik oldim не плановый просто по пути tur yuribmiz man kadr qo'yyopman по пути с машины syomка qil u ancha oldin shekilli ancha oldin o'zing o'zing ishlab yurgan paytingda да сразу o'sha kunni ichida сразу montajga o'tirdim manga kadrlar вот т бывает же нравится сразу монтаж qildim o'sha турецкий продакшн как это который встретил продакшн Гей, курс о том как тебетя где ты это снял фотоаппарат учу, это как блин очень красиво было она это которому уже привыкаешь другой человек видит <мас> все по-другому на <мас> факату на хунаа Да я не скилла да я у у holatga atmosferaga boshqacha qarab olishadi a mana umumiy olib qaraydigan bo'lsakchi o'zbekistonda qaysi yo'nalish bo'yicha mutaxassislar hozir ko'proq rivojlanyapti masalan o'zbekiston uh, operatorlar ko'proqmi yoki montajorlar talantliviylari ko'proqmi operator ko'proq deb o'ylayman хотя hozir montajyorlar man, ham a mana gildiya qilib ochmoqchi edi mokta yig'ilish qiluvdi ko'p odam keldi yetmishtami saksonta odam keldi man o'zi o'ylagandim rinokdan o'nta montажеr chiqsa yo'q yo'q ko'pko' вообще ko'p я прям удивился ну man deb o'ylayman то что operatorlar по любому передие sababi hamma operator bo'lmoqchi это тоже проблема sabab operatordan tashqari fokus pullerlar bor осветителr bor mexanik kamera bor bu как раз pozitsiyalar bizada yopilmagan ikkita uchta odam har bitta pozitsiyaga mexanik kamera nima qiladi

rakurs aytadi mana bunaqa mexanika atadi mana shularni rakurs qo'y gaferga aytadi mana bunaqa mana bunaqa прiboрarni olsamiz yoki gaferni eshitadi nima предложение berasan manga mana bunaqa atmosfera kerak осветитель вetlarni qo'yishadi bo'ldi sal chaproq o'ngroq rakurs pastroq bo'ldi начали второй rejissyorga bo'ldi biza tayyormiz deydi kamera motor <laughs> начали deydi все monitor oldida o'tiraveradi rejissyor bilan chekiyev u biza oldin blin redkani olib yoki aleksani olib fokusda o'zimiz batareya almashtirib ber fleshka almashtirib ber manga fokspuler hech kim hech narsa kerak emas hozir blin bitta kameraga uchta odam chiqadi это только это без фокус пуллер операторский группаni o'zi где то o'n beshta odam chiqadida operatorский gruppa aytgancha vaha kim bu montajor psevdonimi ismi vahob adashmasam to'g'liq qismi vahob texno plovdagi birinchi avtomobil haqida video rolikni vaha qilgan montaj qilgan vaha вообще золотой odamu именно professional своего дела u tiyming bilan sal problema endi u любой montajorda bo'lsa kerak системность именно пунктуальны дисциплина ha mana um, um, <coughs> uh, shunaqa fenomen borku masalan qozoqlarda media production umuman media masalan seriallarni olinishi kliplarni olinishi qayaqadir oldinga o'tib ketgan bizada ham juda ham harakat qilishyapti mundoq o'sib chiqayotgan narsalarni ko'ryapman lekin baribir biza ulari darajasida emasmiz nega uh, birinchidan гд т o'n yil oldin manga jasur shametov hammasi aytib berarddida shu narsani где то o'n yil oldin to'qqiz yil oldin qozog'istondan o'zbekistonga kelib o'rganishardi kliplarni olish kinolarni mm. olish онисьqozoli bu yoqqa kelib o'rganishd uh -huh. sabab biza ancha oldindanmidik ну рм особенно kliplarni klip to'g'risida qozoq исполнительr bu yoqqa kelib oldirishadi oldirishardi klipini oldirardida bu yerda ну в какой то момент мы все проебалик uh -huh. все абсолютно hozir qozog'istonda очень сильно поддерживается властями это davlat tarafdan qo'llab quvvatlanyapti bizada к сожалению u narsa yo'q sabab kino industriya bu bilmayman bu narsani aytish mumkinmi yo'qmi это пропаганда

bu narsaga kirmasa bizda производство именно киноирия и сериал будет так demakg mm -hmm. по, -край... по крайней мере qarang kartinkani olish biza мы умеем снимать красиво uh -huh. но содержание это же самое главное qozog'iston hozir nima bilan yutyapti содержание bilan yutishyapti сценарий как подали так bizada kartinka zo'r lekin содержания xafa потому что

o'ylashadi qayerga yana pul tiksam bo'ladi mm -hmm. kino industriya bor ekan mm -hmm. bo'ldi platforma ochsa bo'lar ekan и ketdi у же уже новый механизм начинается lekin bu narsaga hali o'n o'n besh yil bor a mana investor puli borda masalan n yangi investor paydo bo'ldi puli bor investor bu sohada masalan kino kinoindustriya sohasida klipmeyking sohasida san'atni tushunishi ya'ni vkusi bo'lishi shartmi yoki asosiysi tushunadigan odamni topsa bo'ldimi

классический инвестор это мы топ там бизнес-план все показали все я верил во все там барммеёнкере все я инвестировал барммеон и все ты забыл про эти деньги угу. ты забыл ты получаешь какие-то дивиденды с прибыли э, банкрот бул моя компания на ки наоборот у все это уже ну типа бы задаю инвестор лэ, у, pulni tikadi срaзi chiqazmoqchi bo'ladi e riski nolga tushirib qo'ymoqchi bo'ladi это e не это кrediт это lомбард я не знаю это ban demak klassik investor eshitadi nima kerakligini pulni beradi qachon o'sib chiqadi u proyekt o'sib chiqadimi yo'qmi unga qaramaydi tavakkal да да man noto'g'ri gapirgan bo'lsam yo'q o'ylashim bo'yicha to'g'ri masalan venchur investorlar ham shunaqa qiladiku it kompaniyalarga pul tikadigan investorlar bir yillab ikki yillab uch yillab tikadi minusda yeah. o'tiraveradi keyin bir kuni oshib amazon uh, masalan necha o'n besh yilmi minusda ishlagan o' n o'nmi o'n besh yil minusda o'tirgan faqatgina shu pul ta'minlab urgani uchun pulni ta'minlab turavergani uchun keyin mana o'n o'n besh yildan keyin ko'tarilib ketgan o'zi mana mana shunaqa bizneslar hozir odamlar o'ylab qolishi mumkin kim o'n o'n besh yil pul tikib <coughs> proyektga ishonib o'tirish mumkin deb o'ylaydi aslida yaqinda bilib qoldim mana bunaqa ishlar ekan bu narsa masalan san eng birinchi investorsan amazonni eng birinchi investorisan yoki qanaqadir любой um, proyekti de. yuz ming dollar tikding bir yil o'tdi qarasang чте то proyekt ko'tarilmayapti uncha qimirlagani ham yo'q lekin qanaqadir boshlanib bo'ldi odamlar ishga olindi bo'ldi ish boshlandi lekin bilasanki agarda yana uch to'rt yil chidasa ko'tarilib ketadi lekin sani puling qolmayapti o'sha payt boshqa san birinchi investor ikkinchi investori topasanda manga qara deysan mana bu ish boshlab qo'ydim yuz ming dollar tikib bo'lingan e, ish boshlangan uch to'rt yil yana chidasa agar yana pul paydo bo'lsa ko'tarilib ketadi давай san ham pul tik мощность e, ko'taramiz yaxshi bo'lib ketadi hammasi deydida ikkinchi investor <laughs> qo'shadi tortib oladi o'ziga ikkinchi investor ham pul beradida qarashsa yana bo'lmayapti ikki yuz ming dollar tikildi ikkalasidan yuz mingdan kompaniya yana kattalashdi yana muvaffaqiyatga sal pal ko'proq erishishni boshladida lekin haligacha ham erishmadi yana pul tugayapti o'sha şey payt anavi ikkita investor uchinchi investor topar ekan uni ham tortshan manga qara yigirma besh yeah. foiz bitirib qo'ydik yana ozgina tikkinsan san ko'tarilib ketamiz deyishadida и shunaqa qilib zanjir bo'lib цепочка bo'lib investorlar ko'payaverar ekan kompaniya shunaqa qilib yasharar ekan va bir kuni muvaffaqiyatga yetishar ekan ya'ni hech qachon mana odamlar o'ylashadi bitta investor bo'ladi deb o'ylashadi boshidan noldan boshlab bitta investor bor bo'ladi deb o'ylashadi aslida unaqa emas ekan <yleden> tikib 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 ekan zanjir bo'lib ketar ekanприольн ya'ni seo sifatida ya'ni mana shu kompaniya shunchaki u kompaniyaa pul tikmasdan uni boshqarayotgan odam shu taraf bilan himoyalangan himoyalangan ekanki pulni o'zi tikmaganku pulni tikkan odam yana pul qidirishni boshlar ekan ну man ishonmayman если инвестировать в платформу то это будет успех

mana all play al playlar borku lekin ular shunchaki qo'yadi filmlarni o'zi kashf qilmaydi да o'zi olmaydi производствi qilishmaydi поэтому нормально нормальный влоения kerak netflix aytgancha shunda pul topadi o'zi kinolarni seriallarni oladi boshqa kinolarni ham qo'shib turadi hamma platformalar shu qiladi даже kинпоиск ma biza endi kinopoisk bilan ishladik нedавно serial oldi nima serialsir все bu yil xudo xohlasa плотный ishlaymiz ular bilan и такой abstrakt visal prodaksion там anaqa ведьмак ye xullos hammasi o'sha platformalar o'zi произвoдство qiladi Mhm, mhm, mhm. Na, nu, lekin sezyapsanmi sekin sekin baribir mana bunaqa

oshib chiqadi рано любой payt o'sha yana bitta begzod paydo bo'lishi mumkin и там bir yilda ikki yilda hamma titullarni olib qo'yadi baxt haqida o'ylab o'tiradike да тай я несчастлив deydi sabab hozir bor pul ko'pligidan bebaxtman это не так sabab hozir молодняк ko'ryapman прям четко прям классно развивается nima deb o'ylaysan mana ba'zi odamlar sohada bo'lmagan odamlar sizlarni produkshioninglar kattaligidan shunaqa katta mashina ekanligidan o'ziga o'zi savol berishni boshlaydida a nega bular faqat kompaniyalarga rolik olib berishadi nega o'zi kino olmaydi deb o'ylaydida man tushunaman negaligini ya'ni albatta yana yanada investor kerak bu uchun lekin man bunaqa savol hozirgi imkoniyatinglar bilan agarda investor paydo bo'lganda kino ola olgan bo'larmiding да да bu uchun yaxshi kino olish uchun ssenaristlaring bor не местный местный emas mahalliy emas o'zi o'zi u narsani misol четкий ц там hbodan к примеру типа платформа оттуда сценариста берете и bizani ssenaristlar bilan женит qilasiz bizanikilar kulьтураnи объяснять qiladi qanaqadir свочток ular struktura qilib berishadi aha a o'shanda четкий ssenariy paydo bo'ladi aha, aha demak bizanikilar madaniyatimizni qadriyatlarimizni tushuntirib beradi odamlarga nima yoqishini tushuntirib beradi hmm. ular keyin shunga qarab nimadir qurib berishadi mm -hmm. еще bo'lsa misol там rossiyadan odam o'zbekistondan odam с no, россии там человек прилетел в узбекистан вся mm история -hmm. проходит в узбекистане o'shanda mm -hmm. yana российский рынок охватить qilsangiz bo'ladi или там вообще не узбекистан зацикливается а центральная азия Уже, o'shada yana ko'proq рiноklarni охватит qilsangiz bo'ladi там можно это закрутить прям круто shu narsaga o'zing rahbar bo'lib bo'lib bera olarmiding ya'ni o'zing butunlay boshqara olarmiding да я думаю да уже опыта хватает oldin manda mana bunaqa bo'laredi o'n ming dollar birinchi mart когда получил o'n ming dollar за roliк man такой nima qayerga ketqizishim kerak kamera там kasting direktor и так далее и я не знал как правильно их потратить ya'ni o'n ming dollar qo'lga tushgan byudjet byudjet rolik uchun mana shu o'n ming dollarni man rolikni nimasiga sarflashni bilmay qolgansan man undan oldin ming dollar yetti yuz dollar maksiмum olardim rolikka а тут bittada o'n ming dollar я не знал как потратить их правильно hozir misol hozirgi kunda siz manga bitta rolikka uch million dollar bersangiz man sizga grammetni qilib как на производство qayerqa nima ishlatilishi это yeah. не так то что bir million расходga ketdi ikki million foyda нет как положено маржинальность и как положено под эти три миллиона я вам спецаисто подберу o'sha kuchim yetadi bu narsaga ya'ni mana agarda uch million tushib qolsa bo'ldi aniq tiniq kimga nima qaysinga ishlatish да uch millionni qanaqa aylantirish kerakligini tushunasan va mana shu uch million dollarni e, yuz foiz mahsulotga qanaqa qilib aylantirishni tushunasan hozir mana prodactiondan baribir ketish xohishing bor ekanligi haqida gaplashib turguvdik даже ketis man aytdimu man уже продакsin автоматизировал и man оpeрационкаdan полностью chiqib ketdim qanaqadir глобалni savollarni решать qilaman misol разрешение таможния yana nimadir переговоры там с другими рынками які там отвечая за пи за стратегию но ну, операцион когда уже много свободного времени mm -hmm. вот таким продакшенки тот продакш развивается продакш идет дальше и много свободного времени у шаанчуон был мигенель почему в производство бы не уйти mm -hmm. а ада кос o'zi kino olish orzu sifatida bormi sanda bor lekin ja не верю то что это сбуется по крайней мере investor topiladi deb ishonmaysan besh yilmi mana shunaqa orzu bor shunaqa ну пока не верится чтобы именно авторское кино сделать для народа кассовый сборlarni ko'tarish uchun bizada hali bor bu narsa o'zi abstrakt visioni shundoq orqalarga

aqiloladi без проблем bizada просто reputatsiya bo'yicha ketyapmiz mana qara shuncha pul aylanyapti shuncha pulni sizlarga ishonib berishyapti produkt qilib berishinglar uchun faaplar bo'lganmi ya'ni mana katta summa berildi katta byudjet berildi lekin vazifa bajarilmadi нет faaplar bo'lmagan u byudjetlar по любому договор закрыватьс qilishgan u lekin uch yil oldin zakazhiklar с кем мы не сработались hozir до сих пор думае то что мы также работаем ikki yil oldin до сих пор думает хотя bir yil ichida u oxirgi bir yil yigirma uchinchi yil полniй qarasangiz мы сильно трансформировались подход к работе коммуникация заказчик bilan сдача проектов как мы сдаем в каом формате сдаем очень сильно трансформировались ya'ni masalan uch yil oldin sizlar bilan ishlagan odam haligacha deb o'ylaydi то что bizla o'sha qaysidir kamchiliginglar haligicha ham bor deb o'ylaydida lekin sizlar u kamchiliklarni yopib bo'lgansizlar уже давно yopib bo'lganmiz просто уже вперед ушли ну типа mana okay faкa bo'lmagan bo'lsa qaysidir proyektda eng qanaqadir shu stresslik holat haqida aytib bera olasanmi mana sal qolgan sal qolgan qanaqadir holatlar бит именно проект будет блин технические сложности или как или именно заказчикам на Оке буту абстракт вижу прод productionш шля максимал трески игебоген эпизод kamera sindirganmiz anavimi yo'lda tushib ketgan да aytib ber qiz anaqa bitta qiz mahkamlattirmagan kamerani не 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 это которыйэтот ichgan svetik o'tirdi rulga men haydayman dedi haydovchi ichgan edi o'tirdi rulga haydadi redga ketdi matritsasi obyektivlari ketdi red adashmasam yigirma ming o'sha payt o'n besh mingmi turardim mana Но это даже абстрахали да. да. абстракы блин да, стрессовый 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 блин я не могу вспомнить угу. я не могу ну, что-то разъебали что-то такое в очередной раз что-то да. рухну просто нас постоянно погодаебьетуховал как когда да sabab kerak emas paytda yomg'ir yog'adi даже biza уже oxirgi payt заказываем прогноз погоды платный с печатью платныйне google ni apple shu darajagacha borgan ya'ni съемка yaxshi o'tsin deb sizlar ob havo bashoratini buyurtma qilasizlar как положено по перечислению с ними работаем гербовая печать потому что погода bizani ko'p как o'n уничтожать qilganda bekzodni ikki yildan keyin chaqirganimizda biza ob havoni buyurtma qilamiz yomg'ir bo'lmasin bitta raketani chiqarib yuboraylik bitta pushkada otilar ne ko'p a ko'p bo'lgan тяжело спомниту что каждый проект на каждом пректе есть какая тообле просто

unaqa ko'p situaцsиalar bo'lgan misol yigirma besh mingga rolik gaplashdingiz ovoz oxirida это вот когда два года назад мы смета еще не умели считать hali unaqa проsшарен emas edu yigirma besh ming aytamiz lekin по факту o'ttiz besh ming ketyapti типа и там siz aytolmaysiz то что budjet qolmagan yoki doп договор biza o'zbekchalik bor aytib bo'ldinglar да aytib bo'ldinglar ну lekin misol rossiyskiy rinokda ularga smeta berasiz ну misol qanaqadir do gostlar kelsa dop kontrakt qila olasiz bemalol uni обосновать qilsangiz misol вы не захотели эту декорацию хотите больше do kos bo'ldi uni обосновать qildingiz ular без проблем bu narsaga ка bizada o'zbekchilikda мы же договорились по моему ты тоже с этим сталкивался часто bo'lgan bo'lgan haligi bir xilda bo'ladi rolikni olib bo'lding rolikni topshirib bo'lding ssenariy bo'yicha ssenariyni tasdiqlading ya'ni ularga yubording ssenariyni tasdiqlading ssenariyni o'qishdi o'zini pravkasini berishdi uh, sanga yuborishdi bo' rolikni olib bo'lding montaj bo'ldi yubordingda короче mana bu yer mana bunaqa bo'libdi man bu yea mana bunaqa bo'libdi ma'nosi noto'g'ri chiqibdi rolikni boshidan olb yborish kerak yo'q bizada прям unaqasi bo'lmagan bizada byudjetlar unaqa katta bo'lmagani uchun mana shunaqa bir deb qolishadi <laughs> quturib ketaman o'sha paytga ya'ni хуsea qilib ketamanman mayli mana man o'zi nimaga olib borayotgandim mana shunaqa katta byudjetlar yuzta yuzta ikki yuzta odam съемочны plощадкada ishlaydi uni qarash kerak buni qarash kerak mayli hozir operatsionkada ishtirok etmaysan operatsionkada ishtirok etgan payting ham bo'lgan o'shanaqa paytlarda mental sog'lomlikni sog'lomlikni sog'lom mental sog'lomlikni saqlab qolish uchun nimalar qilar eding hech narsa неo'shani chekib o'tiribman hech narsa qilmasdim благо как я очень благодарен своей жене xotinimga sabab u именно u как меня настоящего видела нервный срывlar a haqiqiy sani ko'rib turgan qiyin paytlaringi ko'rib turgan да uyga kelardim без настроения кривой косой bu to'g'risida bizada сначала ko'p ani как bo'lgan uyda urushlar bo'lgan где ты пропадаешь qayerlarda yuribsan да biz keyin ularni ishga ol oldim xotinimni proдакшnga bir oy ikki oydan keyin сразу tushundi nimaga man unaqa нerныйman ko'zim такой ko'rdida ichidan u uchun mana bunaqa bo'larddi yuribman pul keldi barga boraman nimadir syomkaga boraman все у него вот так вот этов chetdan mana shunaqa ko'rinardi да да lekin blin haligacha men aytyapman oперационкаdan chiqib ketdim deyapman lekin по любому онлайн все контролирует ну по любому ha tushuna ехе плюс plyus xuddi shunaqa hammaga layfxak agarda uyizda mana shunaqa holat bo'lsa ishga olish kerak bo'ldi anaqa turmush o'rtog'ingiz qayerda yurganingiz tushunmayotgan bo'lsa <laughs> lekin aslida siz ishda yurgan bo'lsangiz ishga olish kerak bo'ldi самый главный u bilan соприкосновение bo'lishi kerak emas ishxonada uni nachalьnik boshqa ayol bo'lishi kerakmi kimdir bo'lishi kerak и mm -hmm. e siz unga поручение bermaysiz ha <laughs> Bo boshqa otdel boshqa departament <laughs> a, da, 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 da. <laughs> и bizada zo'r правило bor biza uyda ish haqi ish to'g'risida gaplashmaymiz u manga aytib bermaydi нutr nima bo'layotganini nima сплетняlar inтригаlar bo'layotganini хотя bu narsada bizada kam sabab bu narsaga vaqt yo'q задача lar ko'p там не до интрижек короче и man unga qanaqadir yordam bermayman sa mana bunaqa qil yokи там как adashmasam bir payt ukangni ham oluvding ishga bir kun ishladi bir kun ishlagan haydabyuborgansan д urib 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 sabab manda свой не свой на дороге не стой ishda farqi yo'q onam bo'ladimi bir marta onamni chaqirdim bor как как актрису я ее позал shatyo'g o'sha payt abstrakt yo'q edi onam bilan o'sha payt manda очень теплый как тепл а ishda у меня прям этот как я ничег не вижу понять понять эмо берметоном что ли шоколад реклама была мало бюджетная у доллар актерлю ча типа прощи дур я осознаю то что ма уже бакрома uh -huh. уже не Ож а... гульмира улыбнитесь пожалуйста она уже жахала а ну, такой юммо уже близки как короче напрямую этот соприкосновение я не делаю это было мне пофигу свой не свой нет мне надо сделать свою задачу ее надо сделать хорошо наоборот манда свойдан талап купро как это так свойlar <sweil parod> пarод <kulusi>, qilishsa <coughs> чужойlardan <çujoyleden coughs> nima talab qilaman plyus plyus birham <coughs> zo'r uh, no. parallel olib bordim hozir uh, prodaкsion media dunyosi shunaqa har xil baribir masalan men h m podkastga onamni chaqirganmanda uh, bir marta нормальной anaqa на расслабоне gaplashib o'tirganmiz haligi qanaqadir uh, oilaviy домашний подкол qilsam приkol qilsam an bundoq ko'zlar bilan bundoq <coughs> otib qo'yardi bir marta haligi chaqaloqlarga ukol qilish xavfli masalan antibiotik dori ukol qilish xavfli qilish kerak emas deganlarida manga qilgansiz deb qolsam окей demak umuman mental healthga asosiy asosan yondashmagan ekansan uh, yondashishga ham vaqt bo'lmaydi juda ham tushunaman uh, lekin mana o'zingni ayamasdan uh, umuman o'zingni ayamasdan butunlay ishga berganingdan keyin hozir mana san abstrikt iion nariyoqda lekin bekzod abduvaliyevni shaxsiy brendi bor ya'ni bekzod abduvaliyev yana alohida shaxs alohida brend bo'lib qolgan mani uh, kuzatishlarim bo'yicha uh, lekin hozir man o'zim ham shaxsiy brend dedimku qusib yuborgim kelyapti ku. shu so'zdan shaxsiy brend deyishganda ohi uh, odamni ko'ngli anaydigan bo'lib qoldi hozir uh, mana ahamiyat bergan bo'lsang out of topic ahamiyat bergan bo'lsang um, odamlar internetda o'zidan obraz yasashyapti shaxsiy brend haqida gapirishyapti shaxsiy brend qurish kerak deyishadi va uh, baxtga ulanadigan mavzu bu odamlarga boshqa uh, odamlar o'zini qanaqadir ultra baxtli ultra muvaffaqiyatli yeah. uh, umuman yetib bo'lmaydigan shaxs sifatida ko'rsatishganda uh, mani o'ylashim bo'yicha oldin bu narsa ishlagan bo'lsa ya'ni sani foydangga ishlagan bo'lsa hozir uh, mana shunaqa rostdan muvaffaqiyatli ekanligingni ishontirishga qiyin birinchidan odamlarni ikkinchidan odamlar ana shunaqa odam ideal shaxslarga uh, qaragisi ham kelmayotgandi kelmayapti o'ylashim bo'yicha endi qarashyaptiku manda misol qancha bir yil oldin xotinim bilan konflikt bo'lgan qanaqa konflikt u o'zidan ko'p требвать qilardida я должна развиваться o'ziga o'zi oz talabi katta edi lekin ikkita bolamiz bor mm -hmm. ular pogodkalar

ну она вот из себя требовала то что man развитие qilishim kerak ishlashim kerak qilishim kerak kursga borishim kerak nimadir o'xshayapti nima o'xshamayapti chunchki ona bo'lib qolib ketyapman да и мы поняли то что и это она сама призналась o'zi как признать qildi то что tan oldi tan oldi то что блин man все же instagram kartinkasiga hozir mamochkalarni ko'rsangiz hamma narsani qilaoladi мамочка super м angelochkov saloni bor magazini bor mashinasi bor eri bor ikkinchi eri bor там типа всени и ko'pchilik shu narsaga ishonyapti baribir даже какие бы мы не были такие всовременные mani xotinim baribir shu ловушкаga tushdi juda ham sani tushunaman chunki mani kelinim bor там yaqinda uylanamiz uni ham masalan shu o'zi haqida o'ylayotgan narsasi u ham mana shu lovusкаga tushib qolgandek nega chunki e, u ham masalan buyuk shaxsga aylangisi keladi buyuk narsalarni qilgisi keladi u arxitektor там xalqaro qanaqadir odam nafaqat o'zbekistonda butun dunyoni tan olishni barcha odamlardek yeah. -e xohlaydi lekin mana shunaqa paytlar masalan faqat bolasiga qaraydigan onalar masalan xotinlarimiz yoki masalan faqat o'zbekistonda ishlab rivojlanayotgan odamlar o'ylashim bo'yicha bir narsani tushunishmaydiki o'zini o'sha yashab turgan muhitida ham o'zini ishlab turgan sohasida ham o'zbekistonni ichida buyuk bo'lib chiqish mumkin masalan buyuk ona bo'lishi mumkin shunaqa bolalarni tarbiyalash mumkinki ular katta bo'lgandan keyin там saraton kasalligidan dori topadi како <laughs> то вклад ha там ilon mask bo'lib ketadimi yoki masalan o'zbekistondan turib shunaqa arxitektor bo'lishi mumkinki tan olibuborishadi hamma masalan butun dunyoda shu yerdan ishlab turgan bo'lsang ham masalan unaqa namunalar juda yam ko'p aysultan qozog'istondan olib yeah. turib там okay bu urib tashlangan mavzu lekin buyuk ajdodlarimiz там alisher navoiylar shu yerdan anaqa turib butun dunyoga tanilib ketgan nega biza nima deb o'ylaysan nega biza mana ma shu narsani tushunamiz lekin ba'zi odamlarga mana shu narsani tushuntirish kerak man shunaqangi deb o'ylayman то что bu narsa bo'lishi shart человек должен где родился там и развиваться собак у корея Америка Турции и так далее дальше где-то работать у любой кло вариантмас вообще как развитие а вот по моему больше шансов войти в историю история не просто пуль топащ mm -hmm. а именно истории крыма да. hozir ko'pchilik yozadi bu qaysidir davlatda возможность ko'p и такале lekin u davlatda siz baribir чужой odamsiz birinchidan ikkinchidan u yerda konkurensiya ancha ko'proq bizani davlatdan ko'rgana хотя с другой стороны тоже есть такое мнение то что bu yerda kim nimadir достигать qilgan bo'lsa boshqa davlatda вообще спокойно поднимается agar kimdir o'zbekiston nimadirga erisha olsa boshqa davlatda bemalol erishib ketaveradi да sababi biza трудг

ha bu uh, gap patriotlikdaham emas gap uh, tug'ilgan joyini rivojlantirishda yeah. ya'ni haqiqiy patriotchilik bayroqqa bo'ysunish gerbga bo'ysunish emas yoki masalan chegarani qo'riqlashda emas yoki yeah, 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 yeah. gap uh, uh, sa, sanga o'xshagan odamlarni himoya qilishda işte va rivojlantirishda yeah. sevishda işte. yeah. uh, va juda ham to'g'ri aytib qo'yding agarda o'zbekistondan rivojlansa odam tarixga kirishi rostdan ham oson qo'shilaman chunki masalan man reper bor konsta tansang kerak konstani judayam yaxshi ko'raman juda judayam hurmat qilaman ijodi ham juda ham yoqadi va man uchun masalan ajralib turadi reperlarni orasida chunki mani xotiramda mani eslashim bo'yicha bu birinchi o'zbekistondagi odamlarni rostdan treklar bilan ilhomlantiradigan reper va u mana shu yo' joydan paydo bo'lib chiqqani uchun o'zbekiston tarixida bo'lib qoldi yeah, yeah. hozirgi paytda qobldi va uh, agarda shans ko'proq bor ha shans ko'proq bu uh, haligi hisob bo'yicha ham to'g'ri ya'ni merkantil merkantilniy tarafdan ham to'g'ri uh, va g'oyaviy qanaqadir ruhiy uh, tarafdan ham to'g'ri deb hisoblayman yeah. Yeah. Uh, bekzod agarda mana juda yam ko'p intervyularga podkastlarga borasan uh, bir necha marta kamerani oldida o'z fikrlaringni odamlarga yetkazgansan lekin agarda mana shu umumiylashtirsada uh, shundoq mana kamerani berib qo'yib sanga odamlarga sani ko'rayotgan odamlarga ya'ni xalqqa tasavvur qilinglar agarda butun xalq sani ko'rsade hozir ularga Хаса винаки одам Навер найти работу, которую можно полюбить в дальнейшем. Я все ж за это топлю. Не просто операцион утрап, ёки, олі, учон, ёки, проблем ля. А именно яхшку, я ищу топш Вот это, мне кажется, главная цель должна быть в жизни. Ну, типа, Бу-Нарсабус, и хотя я сам этот бахт еще не чувствую, бахтам там был АД, Свобода проблема была у Ищабус у Нарсаги, когда спокойнее относитесь. Я люблю на такси ездить. Там Хархалова, там Левна вообще как из большого круга, так и из маленького круга, так и из простого народа.

va uni ana o'sha ishni ishlanglar chunki mana shu ishni ishlayotgan paytinglarda rivojlanish ham osonroq bo'ladi va agarda yiqilsanglar ham orqaga ko'tarilish ham osonroq bo'ladi chunki siz bu narsani sevib qilasiz judayam to'g'ri va o'ylaymanki hammaga aytgan harakat qilaman yigirma yosh super yosh ya'ni super yosh nima demoqchiman super erta nimadir nah. uh, boshlab ketgani millioner bo'lib ketgani uh, ular qarashadi o'n to'qqiz yoshda yigirma yoshda o'zini bizneslari bor samolyotlari bor anaqa odamlar millioner bo'lib ketyapti albatta uh, odamlar kompleks kompleks kekkompleksni his qilishni boshlashadi voy nega manda unaqa emas voy kechga qolyapman deb o'ylashadi uh, yigirma yosh o'ylashim bo'yicha bu super erta hamma majburlayotgan bo'lsa ham odam xohlagan ishini qilib ko'rishi kerak uh, yigirma to'qqiz o'ttiz yosh ham haligacha ham yosh hattoki qirq yosh ham haligacha ham yosh chunki masalan kfcni asoschisi polkovnik sanders oltmish olti yoshda kfcni asoslagan там um, juda yam ko'p uh, jeff bezos ham juda yam qariydi amazon ko'tarilib ketgan paytda um, va uh, sanga tilab qoladigan narsam yigirma uh, to'qqiz yoshingda Uh, mana shu narsalarni qurib bo'lgan bo'lsang ham uh, masalan besh yildan keyin gaplashganimizda o'n yildan keyin gaplashganimizda man uh, qilayotgan ishiga afsuslanmaydigan va masalan yigirma to'qqiz yoshdami o'ttiz yoshda yo'lni o'zgartirib ketgan o'zgartirib ketganidan baribir baxtli bo'lgan bekzodni uchratmoqchiman ko'rmoqchiman va u bilan gaplashmoqchiman rahmat, rahmat. rahmat kelganing uchun а так на самом деле рабочая формула бору, по моему такой стандартная формула. yigirma besh yoshgacha hammyoqda ishlaysan mm -hmm. hamma narsani keyin tanlaysan keyin tanlaysan keyin o'ttiz yoshgacha besh yil полный o'sha sohaga berilasan keyin o'ttiz o'ttiz beshgacha o'shanda уже plyus мiнus rohatini ko'rsa bo'ladi по <laughs> моему uh ha -huh. qaysidir пlотlar tushadi agar ko'rmagan bo'lsa ham qirq hali ham super anaqa qariemas odam да сто <laughs> ke uchun rahmat mazza qilib gaplashdim rahmat kayf